Rossiyada yürüp O'zbekiston iforni sog'inganlar bormi? Bunday bo'lsa bizni Moskva va Sankt-Peterburgdagi Abu Sahi magazinimizga tashrif buyuring. U yerda siz o'zingizni O'zbekistonda yurgandek his qilasiz. Rossiyadagi hamyurtlarimiz endilikda eng sifatli va hamyonbop smartfonlarni mingdan ortiq turini ishlab chiqaruvchisidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi do'konidan sotib olish imkoniga ega. Narxlarni bilish uchun esa siz Telegram orqali Abu Sahi rus kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Manzilni kommentariyada qoldiramiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Purfolam. Ukraina urushi boshlangan paytda bu hech kim uchun sir emas. Amerika Qo'shma Shtatlari yashin tezligida dunyoda mavjud davlatlarni barchasi oldiga kutilmagan murojaat bilan chiqib, ulardan yo Ukraina, yo Rossiya yoki betaraflik yo'lini tanlashni so'radi. Va shunday bo'ldi ham. Endi fakt. Sal oldinroq Belarus Respublikasi prezidenti Aleksandr Lukashenko Rossiyani bir o'zini 55 davlatga qarshi kurashayotganini bayon qilgandi. Buni bilasiz. Ukraina prezidenti ofisining rahbari Andrey Yermak esa 19 avgust kuni bu sonlarga jiddiy, shuningdek keskin o'zgarish kiritdi desak mubolag'a bo'lmasa kerak. Bo'yicha Andrey Yermakni Ukrainani Rada telekanaliga ma'lum etishiga ko'ra, endilikda Ukraina atrofida jahonni 55 davlat emas, balki 63 davlati birlashdi. Sababi diqqat bilan eshiting. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkilotiga taqdim etilgan tinchlik formulasini 63 davlat qo'llab-quvvatlagan. Andrey Yermakni urg'u berishiga ko'ra, Zelenskiyni tinchlik formulasiga birgina Vilnius shahrida bo'lib o'tgan NATO sammitining o'zida 25 ta davlat qo'shilgan edi. Bilmaganlar yoki eshitmaganlar uchun qisqagina eslatma. Urushga yakun yasashni Zelenskiycha variantiga ko'ra, ya'ni Zelenskiy formulasiga ko'ra Rossiya ayni damda turgan yeridan oq bayroq ko'tarib chiqib ketib, Ukrainaga keltirilgan zararni boshdan oyoq qoplagan holda Kiyevni g'aznaxonasiga pul to'lashi, keyin esa urushda ishtirok etgan komandonlarini barchasini harbiy jinoyatchi sifatida qo'liga kishan solib, Putinni qamoqqa olishga order bergan Gagadagi xalqaro sudga olib borishi kerak. Bu utopiyaga yo'g'rilgan formulani ishlamasligini esa tushundi. Xullas 19 avgust kunidan Andrey Yermakni gaplariga ishonadigan bo'lsak, Rossiyaga qarshi Ukraina frontida jang qiladigan davlatlar soni rasman 63 taga yetdi. Ha, yer haqiqatdan bo'linib bo'ldi bizningcha. Endi Germaniyani urushga qo'shilishga, Germaniya aholisini fikriga yuzlanamiz. Xabaringiz bor, Olaf Scholz janobi oliylari Taurus qanotli raketalarini oldin 4 marta bermaymiz deb turib, keyin aniqrog'i kuni kecha Kiyevga yetkazib beradigan bo'ldi va buni Germaniyani Tages Spiegel agentligi urushga rasman qo'shilish deb baholadi. 19 avgust kuni esa Germaniyani ARD telekanali butun Germaniya aholisi o'rtasida o'tkazilgan so'rovnoma natijalarini e'lon qildi. ARD'ning xabariga ko'ra, telekanal Germaniya aholisi ichida Taurus raketalarini Ukrainaga berish kerakmi yoki yo'qmi degan savol qo'yib, so'rovnoma o'tkazgan va unda ishtirok etganlarning 52% yo'q. Bu urush Germaniyani urushi emas. Biz 1945-yilgi tarixni takrorlanishini istamaymiz deb javob bergan bo'lsa, 36% so'rovnoma ishtirokchilari ha, Germaniya Kiyevga Tauruslarni berib, urushga qo'shilishi kerak deb ovoz bergan. ARD telekanaliga ko'ra, 12% Germaniya aholisi mazkur savolga ovoz berishdan bosh tortgan. Bundan kelib chiqadiki, Germaniyani bugungi fuqarolarini katta ko'pchilik qismi o'tmishni juda yaxshi eslaydi va ular Germaniyani hozirdan oldinda nimalar kutayotganini yaxshi tasavvur qiladi. Ammo Olaf Scholzning bu borada fikri umuman boshqacha. Masalan, 18 avgust kuni Venada Avstriya kansleri Karl Nehammer bilan uchrashuvdan keyin tashkil etilgan press-konferensiyada Olaf Scholz bormay kelmay Germaniyani oldindan jiddiy va xatarli tanlov kutmoqda va uning tanlovi endi dunyoni lol qoldirishi mumkin degan mavhum javobli gaplarni aytgan. Bu gapni zamirida nima yotganini esa faqat va faqat vaqt ko'rsatadi.
Endi Ukrainani yarim millionga yetgan qurbonlar haqidagi Amerika Qo'shma Shtatlaridan yangragan qo'rqinchli sonlarga to'xtalamiz. New York Times agentligining 19-avgust kungi xabariga ko'ra, Ukraina armiyasining shu kungacha bo'lgan qurbonlar va urushdagi yaradorlar soni 500 ming nafar askarga yetdi va New York Times izohiga ko'ra, Ukraina armiyasi birgina urush boshlangan dastlabki haftadan o'zida 20% g'arbdan unga berilgan harbiy texnikani yo'qotib bo'lgan edi. Shu sababdan ham Kiyev mudofada jiddiy yo'qotishni o'z boshidan kechirdi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfovlan bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.